Sizlardan, MMA muxlislaridan iltimosim, haqiqiy sportsmenlar поддержка qilinglar. Поддержка qilib ham qanday sizlar bizlarni ijtimoiy tarmoq orqali taniysizlar. Shu orqali поддержка qilinglar. Bizda so'rasak, faqat Allohdan so'raymiz. Bandasi faqat sababchi bo'ladi. Ustozlarimga kattakon rahmat. Klubim Oqtepa Fight Club, Jasur Rajabov maktabi. Jasur akamga kattakon rahmat. Man nolligimdan shu darajagacha kelishimga shu inson sababchi. Har bitta g'alabam orqasida shu inson turadi. Aka, sizga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Oyijon, dadajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Dada, sizni qo'lingiz yelkamda bo'lsa, bu dunyoni zir titrataman hali. Oyijon, oyijon, o'g'lim MMA jangchisi bo'ldi deb mandan xafa bo'lmang. Iltimos, hali butun dunyo taniydigan sportchi bo'laman. Nasib, Xudo xohlasa. Hammaga kattakon rahmat.